Hammaga salom, ismim Yahyobek, yoshim 14 da. Cambridge'da Upper Intermediate darajasida o'qib, IELTS 7.5 olishga erishdim. Men Cambridge'ning Darxon filialida Mr. Ulug'bek guruhida o'qiyman. Boshida Cambridge'ga kelganimda darajam Intermediate edi. Hozir esa Upper Intermediate. Cambridge'da boshida kelganimda speaking juda ham past edi, ammo ustozim va support teacherim yordamida speaking juda ham oshdi. Upper darajasida IELTS 7.5 olishimning birinchi sababi bu ustozim. Ular bilan IELTS'ga registratsiya qilib, har kuni plan qilib turib, mashq qilganmiz. İkincisi bu Cambridge'deki mock examda o'tdaman, o'zimni real bahoyimni bilib olib, kamchiliklarimni ko'rib, ular ustida ishlashga harakat qilganman. Va uchinchi sababi bu Cambridge'deki atmosferi. Men do'stlarim bilan har kuni speaking qilganman va grammatikani o'rganganman. If you want to get an amazing IELTS score, come to Cambridge because with Cambridge impossible is possible.